Bu dunyo qaytar dunyo ekanligiga bitta dalilki, yana bir kishi aytyaptiki, man bir ayolni yoqtirdim deydi. U bilan oila qildim. Shunaqa endi yoqtirganman, shunaqa bir-birimiz bilan chiqishyapmiz, gaplashsak to'ymaymiz bir-birimizga deydi. Va bir necha kunlardan keyin telefon tutsam deydi, g'ir teskari holat deydi. Man ko'rgan, man birinchi yoqtirgan ayol emas u telefonida deydi. Manga qanaqa shirin so'zlar gapirgan bo'lsa, bir vaqt o'zida bir nechta erkaklarga gapirgan u gapni deydi. Keyin men o'sha paytda sindim deydi. Erkakni pulsizlik emas, xiyonat sindiradi deydi. O'sha kuni sindim man deydi. Keyin men aytdimki unga, nimaga menga bunaqa muomala qilding? Nimaga meni aldading? San meni osmonlarga olib chiqib nimaga yerga tashlab yubording? Man sindim-ku bu holatdan. Qarashim o'zgarib ketdi dunyoga, dedim deydi. Keyin u o'zini oqladi deydi. O'shanda ham oqlayapti o'zini deydi. Ha, bo'ldi, yashamaymiz, bo'ldi deydi. Keyin ayrilib ketdik deydi. Keyin vaqtlar o'tdi deydi. Farzandlarini to'yini qilibdi u deydi. Uylantirgan deydi. Keyin eshitsam deydi, farzandini ayoli, ya'ni kelini farzandiga xiyonat qilib yurar ekan deydi. Ko'chada bir nechta erkaklar bilan yurar ekan deydi. O'zi jamiyat dabdalasi chiqib ketdi endi hozirgi kunda. Va ular bilmas ekan deydi. Keyin aytdimki, ha, qaytar dunyo, siz nima qilgan